Pul и uni uskunasi nechi pul? Bak buni bunga tushadi. Buni aytadi, bunga tushadi. Buni komplekti 24 ta qalibi bor. Buni narxini olsa biroz narxini bilamiz. 25 million kelishadigan joyi bor. Bu bundan ochiladi, bunga to'kiladi. Bundan keyin faqat lapatkida olib 24 tani qalbga solinadi. U kesilmaydi, alohida alohida bo'ladi. Lekin suv nasosi, ana nasosimiz bor. Shu halimlar bo'lib o'tib tushgan narsani bu itaveradi. Ikkinchi etaj, birinchi etaj. Buni o'zini alohida narxi 15 million. 15 million. Hozir buni buni hozir bizni ishlatishga imkoniyatimiz yo'q, rastor. Bu shu qalibdan olib, mishalkadan olib turib, qaliblarga surib beradi. Bu shlenkalar. Tushunarli, tushunarli. Tayyor loyda bu yoqlarga surib beradi. Shunaqa ikkinchi etajlarga ham surib beradi. Ikkinchi etajgacha surib berar ekan, akalar.